Ustozning haqqini sahobalar qanchalik his qilishgan. Uning lashkari eng yaxshi lashkar ekanligini Rasul Akram sallallohu alayhi va sallam Sayyidus Saqalayn maqtaganlar. Bu bolani eplolmaydi. Nima uchun desa, chunki u amirning o'g'li. Keyin uzr, uzr deb qo'lini ko'ksiga qo'yib, orqachasi chiqib ketadi amir. Rasul Akram sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Albatta Alloh taolo meni odamlarni qiyinchilikka soladigan, ularni adashishini xohlaguvchi qilib emas, balki meni muallim va osonlashtiruvchi qilib jo'natdi" deganlar. Imom Muslim rivoyati. Eng avval bilmagan narsani o'rgatuvchi muallim Alloh. Alloh Odam alayhissalomga barcha narsalarning ismini o'rgatdi. Keyin payg'ambarlar ham muallimdurlar, ya'ni ular ham o'rgatuvchidurlar, haqni o'rgatadi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam ham o'zlarining ushbu muborak hadislarida muallim ekanliklarini e'lon qildilar. Aslida har bir insonning mas'uliyati bor. Misol uchun tug'ilganda farzandlar hech narsani bilmaydi. Ilk bor so'zlarni ota-onasi, amaki, qavm qarindoshidan o'rganadi, eshitib o'rganadi. Hattoki ular ham muallimdir. Bitta harfni o'rgatgan odam ham muallimdir. Islom shundayki, islom bir inson haqni o'rgatsa, uning haqqini juda qattiq e'zozlaydi va qattiq qadrlaydi. Hazrati Ali radhiyallohu anhu aytadilar: "Agar kim menga bitta harf o'rgatsa, men o'sha odamning quliman. Xohlasa qul qilib ishlatsin, xohlasa sotib yuborsin" deganlar. Bu Hazrati Ali radhiyallohu anhu ning so'zlaridir. Demak, ustozning haqqini sahobalar qanchalik his qilishgan. Ustozni qanchalik e'zozlagan. Qachonki ummatning ichidan ustozlar, ulamolar, murabbiylarning hurmati o'z joyiga qo'yilmas ekan, bu ummat rivojlanmaydi. Chunki haq egasi rozi bo'lish kerak. Ilm bergan odam shu ilmiga rozi bo'lish kerak. Shu shogirdni haqqiga duo qilish kerak. Undan xursand bo'lish kerak. Ana shunda u shogird ham bir kuni kelib yuksak bir murabbiy, yuksak muallim, yuksak mutaxassisga aylanadi. Shuning uchun muhtaram azizlar, hozirgi kunlarda yana doim eslab o'tganimizdek, yana ham eslab o'tamiz. Hozirgi kunda ba'zi bir insonlar shu internet sahifalarida haqni gapirgan ilm ahllarini, ulamolarni ham tahqirlashlikka jur'at etyapti. Bu nihoyatda og'ir holat. Buni inshaalloh mana suhbatimiz davomida yana sizlarga biroz tazkira qilib eslatib o'tgan bo'lamiz. Payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana shu bitta hadislari bor. Hadisni bir qismini aytaman. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Kullukum ra'in va kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Muttafaqun alay hadis. Imom Buxoriy va Imom Muslimlar bu hadisda ittifoq bo'lishgan. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Har biringiz rahbar dursiz, ya'ni javobgar dursiz" deganlar. Demak, bu dunyoda har bir inson o'zining mas'uliyatini his qilish kerak. Agar farazan deylikki, bir inson dunyodan yolg'iz o'tdi. Oila ham qurmagandir, boshqa ham bo'lgandir. Ana shu odam ham mas'ul. Nimaga mas'ul desa, o'zining a'zolariga mas'ul. Qo'liga, ko'ziga, qulog'iga, butun vujudiga javobgar. Chunki Alloh taolo qiyomat kunida bandaning har bitta amali bajarganini Alloh taolo so'rab oladi. Ota oilada xotin va bola-chaqaga mas'uldir. Mahallani raisi mahallaga mas'uldir va hokazo va hokazo. Bu keng qamrovli darajada ko'tarilib ketaveradi. Demak, mana shu mas'uliyat qaysi borada bo'ladi desa,
muallimlik borasida bo'ladi. Inson qaysi bir rahbar bo'lishidan qat'i nazar o'zining qo'l ostidagilarga yaxshilikni o'rgatib, yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarish kerak. Farzandi bormi? Hop, qavmi qarindoshi bormi? Ular haqida bu inson qiyomatda so'raladi. Ana shu mas'uliyatni esdan chiqarmasligimiz kerak. Endi mana shu o'rinda hayotda bo'lgan bitta voqeani aytib beraman. Hozirgi Turkiya davlati, Turkiya Konstantinopol shahri. Mana shu shaharni payg'ambar alayhisolatu vasallam fath etadigan kishini maqtaganlar. Konstantinopolni Konstantiniya deyiladi. Bu shaharni fath qilguvchi amir qanday ham yaxshi amirdir. Uning lashkari qanday ham yaxshi lashkardir deganlar. Bo'ldi. Bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bashoratlari. Mo'jiza tarzida bu kishi aytib kelganlar, Konstantinopolni fath qiladigan sarkarda amirni zo'rligi, yaxshiligi, uning lashkari eng yaxshi lashkar ekanligini Rasul akram sallallohu alayhi va sallam Sayyidus Saqalayn maqtaganlar. Butun islom ummatini manaman deganlari shu Konstantinopolni fath qilishga harakat qilgan. Men bo'lsam kerak deb bunisi ham harakat qilgan, men bo'lsam kerak deb unisi ham harakat qilgan, xullas hamma harakat qilgan. Lekin bu Muhammad Fotihga nasib qilgan. Muhammad Fotihning hayotidan bitta voqeani sizlarga aytib beraman. Bu kishi yoshligida juda ham shux bo'ladilar. Bir kuni bu kishining otasi amir bo'ladi. Ustoz bu bolani holatini ko'rib, bu bolani eplolmaydi. Nima uchun desa, chunki u amirning o'g'li, unga gapirib bo'lmaydi. Keyin bu voqea amirning qulog'iga yetib boradi. Amirning qulog'iga yetib borgandan keyin amir haligi o'g'lining ustozini oldiga kelib aytadiki, "Men eshitishim bo'yicha meni o'g'lim darsda to'polon qilarmish. Darsni yaxshi o'qimas emish. Sizni pisand qilmas emish, meni qulog'imga yetib qoldi. Bir ish qilamiz." "Ha, nima ish qilamiz?" desa, "Men dars paytida eshikni ochib kirib kelaman, o'rningizdan turib meni bir shapaloq qo'yib yuborasiz. Nima uchun meni darsimni bo'lasan, nima haqqing bor?" deysa. "Siz bir amir bo'lsangiz, men bu ishni qila olmayman." "Yo, qilasiz, qilmasangiz bo'lmaydi. Bu meni sizga qo'ygan shartim va meni amrim," deydilar. Keyin dars o'tib turgan paytlarida Muhammad Fotih yana o'sha sho'xligini boshlab, u yoqqa yugurib, bu yoqqa yugurib turgan paytida otasi amir eshikni shunda ochib kirganda ustoz shunda o'rnidan turadi-da, "Nima uchun meni darsimni bo'lasang, nima haqqing bor?" deb turib, bor bir shapaloq qo'yib yuboradi. Keyin uzr, uzr deb qo'lini ko'ksiga qo'yib, orqachasi chiqib ketadi amir. Ana shundan keyin bola darsda qanaqa o'tiradi? Bu darsda eng tartibli talabaga aylanadi. Eng odobli talabaga aylanadi. Nima uchun? Bola uchun ustozning qadri yo'q edi. Ustoz hech kim emas edi. Lekin ota ustozning kimligini bu bolaga ko'rsatib qo'ydi-da.